Dunyoga berilib ketdingiz, o'sha orzularga yetdingiz. Namozni nega unutdingiz? Otajon, namoz o'qing endi. Boylikni quvib sindingiz, do'stu dushmanni bildingiz. Joy namozdan doim qochdingiz. Otajon, namoz o'qing endi. Bu dunyo o'tkinchi, arzimas. Ichkilik odamga farz emas. Savoblar qarzga ham berilmas. Otajon, namoz o'qing endi. Yuzlaringiz nurli bo'lar har kun, savoblar yozilar tunu kun. Turing bomdodga o'ziz uchun. Otajon, namoz o'qing endi. Dunyoga berilib.